Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlar bilan baqlajon va kartoshkali salat qanaqa tayyorlanishini ko'rsatib bermoqchiman. Bunga kerak bo'ladi 3 dona pomidor, 3 ta bodring, 3 ta kartoshka, 1 ta baqlajon, zelen, chesnok, 3 dona tuxum kerak bo'ladi. Biz birinchi bo'lib ishni baqlajonni maydalab, suvga solib qo'yishdan boshlaymiz. Baqlajonni somoncha shaklida to'g'rab, suvga o'tib qo'ydim. Ozgina o'yib turadi. Biz ungacha tuxumni chaqib, aralashtirib olamiz. Tuz solish ham eslaringdan chiqmasin. Tabga ko'ra bir qoshiq tuz, bir qoshiqdan ozroq sosaling yetadi. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Ko'rganlaringizda yaxshilab tuz solib aralashtirib olyapman. Keyin kartoshkamizni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Ya'ni kartoshkani ham alohida qovurib olaman. Keyin bodring va pomidorlarni qo'shamiz. Endi pomidor va bodringimizni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Ko'rganlaringizdek pomidor va bodringimizni somoncha shaklida to'g'rab oldim. Kartoshkani ham pishirgan qo'yib qo'ydim va chesnogimizni ham maydalab oldim. Endi baqlajonni suvini to'kib tashlab, yaxshilab suvini to'kib, keyin ustidan aralashtirib olgan tuxumimizni, 3 ta tuxumni qo'shamiz, ya'ni aralashtirib olamiz baqlajon bilan. Baqlajon va tuxumni aralashtirib oldim. Endi buni oz-ozdan qovurib olamiz. Mana, ko'rganlaringizdek baqlajonni ham somoncha shaklida to'g'radim va tuxumga aralashtirib, qizartirib qovurib oldim. Endi pomidor va bodringga birma-bir birinchi baqlajonni, keyin pishgan kartoshkani va chesnokni yaxshilab aralashtirib olamiz. Tabga qarab ko'rib tuz sepasizlar va oxirda zelenni aralashtiramiz. Endi kartoshkamni aralashtiramiz. Kartoshka ham qizarib pishdi. Endi chesnogimizni qo'shamiz. Va aralashtirib olamiz. Ozgina aralashgandan keyin baqlajonni ham qo'shishlar mumkin. Qaynar bilan aralashtirib olamiz. Endi zelenimiz qo'shamiz. Zelen ko'payib ketsa hech narsa qilmaydi. Zelenda hozir xushbo'y hidi salatimizni yana ham mazali qiladi. Ko'rganlaringizdek salatim juda ham ko'rinishi ham o'zi ham juda ham mazali bo'pti. Men yana ozgina tuz qo'shdim. Ajoyib salat chiqdi. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya etaman. E'tiboringlar uchun rahmat. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar.